ayt. Şiir okumayapsan, oku ber. Xo'p. Mana zerikib qoldi deyishyapti. Bir hali eslasiz, bir viktorina qilib savol-javob o'yinlari qilganimiz ham bir haliga serialda daje seriallarni ko'rmasdan ham promo efirda kirib biz bilan jonli efirda bo'lgan. Hozir ham mana deyarli 15 soatgacha mana Alloh rozi bo'lsin bulardan kuzatishdi. Muxlislar, xalqimiz hozir etishyapti. Mana ertangdan Otabek deyishyapti. Mana baribir bu kunlar o'tadi. Bir ikki kun o'tadi. Shunga studiyalarda oling, bari repetitsiyalarni aytuvdi, eslasiz, ani bola kelganda ham aytuvdi. Shularni oling, zerikib turibmiz deyishyapti. Azizlarimiz, boylarga shukr, albatta repetitsiyalarni boshlab olundik, qolgan joyda qolib ketdi. Mana bu kerak edi-da. Bu kerak edi. Bu narsalardan tashqari ham nechtasini ko'z yoshi bilan o'tiribdi, vijdoni uyg'ondi, hayotda yashashdan ma'no uyg'ondi. Bu katta narsa azizlar. Albatta. O'sha narsalar bo'ldi. Ko'p narsa yutdik bu narsadan baribir. Ziyondan yutug'imiz ko'p. Allohga shukr, shukrlarga ham. Allohga shukronalar, beadad behisob shukursin. Shukr bo'lsin. Shu kunlarni ko'rsatdi, lekin biz birlashganimizni ko'rdi. Qanchaligimizni ko'rdi. Ularni ham mushkulni oson qiladi. Yurtlardan balo qazoni qaytarsin. Zato biz birlashganimiz qoldi. Hamma yig'lab o'tirib, nahot biz shunaqa xalq ekanmiz, birlashar ekanmiz deb. Yaxshilar ko'psizlar. Yaxshi. Juda ko'p. Juda ko'p ekansizlar. O'sha bitta ikkita gazanda o'tirib olib bizarkan hamma yerda. Lekin yaxshi rus bormi, koreys bormi, tatarin bormi, armenin bormi, O'zbekiston fuqarolari, grajdanin O'zbekistona hamma Kirgiziya, O'zbekiston keldi. Qirg'iziston mashinalarda bilan kelib tashab ketishdi. Anaqalar. Yana nima kerak bizga bundan ortiq? Bundan o'ylab qo'yinglar, kimga kim kerak hozir? Lekin Allohga shukr, butun olamni e'tiborini torta oldik. Ya'ni befarq emas ekan O'zbekistonga. O'zbek xalqi keraksan hali yurti olamga. Keraksan hali obro'ying baland O'zbek xalqi. O'zbek xalqi, sen juda ulug' xalqsan. Seni hurmat qiladi hamma. Bu eng muhimi. Men faxrlanaman O'zbekligimdan. Hozir mana Qirg'izistondan kecha ham, bugun ham, mana hozir ham yig'lab yozishdi. Misol, shunchalik bo'lyapti O'zbek xalqiga butun dunyo hayratda qolyapti. Birinchidan boya ham mana yozishdi, shifokorlarimiz kelganda haqiqatan tan olish kerak, oldin ozgina to'g'risi boshqa davlatlar O'zbekistonda shifokorlarga ozgina bir e'tiborsiz gaplarni gap qilishgan, bu internet olamida bo'ldi. Shifokorlar ichida ham bor. Rak bolnitsasiga borganimda, masalan deylik, o'sha kasalni jerkigan vrachni ham ko'rganmiz, lekin vrachlar o'zi talab tashadi o'shani. Men shunaqa bo'ladimi deb o'ylardim-da, yana kecha gapirsan, talabni hamma o'ziga olyapti. Nima yuklanasizlar to'g'ri bo'lsalaring? Yuklanmanglar, qaranglar, bitta odamga zamechaniya bo'lyaptimi po faktum, fakt bilan. Mutlaqo qolganlar to'g'ri bo'lsalaring, to'g'ri qabul qilib, o'shani to'g'risi hamda axir shunga kerak biz, shunga kerak birlik. Hamma narsa bersin, birovni unishtajat qilish uchun, birovni yo'q qorish uchun, obro'sini to'kish uchun. Hozir mana yana mehmonlar kelibdi. Odamlar keldi. Voy, qoplar qolib qolmanglar eski tuski. Mana hozir bugun pul tushirganlar ham bor. Ularni ham hozir mana Kozimjon endi to'g'risi xizmat qilib yuribdi. To'g'risi nima deydi? Mayli, biz xizmatimiz Kozimga ham Alloh rozi bo'lsin. Chunki har xil banklardan yuborishganda juda bu qiyin. Misol 10 kishi jo'natgan bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham, yo'q, hozir mana sapshenerlik kelgan. U nima deydi? Ular kod bermasa biz ola olmaymiz. O'sha kodlar bilan yuborishgan, pasport kopiyalari bilan olib, hali Instagram sahifalarimizga qo'yamiz. Nima deysiz? Mana boya shuni ham aytdingiz, mana muxlislaringiz har bitta narsani e'tiborsiz qoldirmaysiz deyishyapti. Nimaga? Mana chet davlatlardan turib pullarni yuborishyapti, mana shu yozib spiskalar qilyapsiz, o'qiymiz deyapsiz-ku. Mana bundan keyin mana soatlar vaqtimiz bo'ladi, sizlar bilan yana o'sha sabab bo'ladi sizlar bilan birga bo'lishga. Assalomu alaykum. Keling, o'tiring. O'tiring. Yana bir qator otingizni aytasiz baribir. Jamshid, otani yozib, tanukini yozib ketdi. Ha, Jamshid otani yozib. Ya Allohim, qaytib yordam qo'lini cho'zib kelyaptilar. Amin. Ziyoda qilsin Alloh. Duo qiling azizlar. Amin. Hamisha 10 barobar bola yuraversin boshingiz hammadan. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Bu boshingiz aman bo'lsin. Amin. Sizdan yana.
Ketme, ketme, ketme. Bitta aytib qo'yib ketdim, mana bo'yimda qarz o'p qoladi. Hech pulligini ham bilmayman, uyingizga berib olsam. Meni bor kim kim bursa nasta yaxshi, kel sana beringlar. Mana joy biliki matematikdi. Çünkü bu joyga borish kerak. Maqsad yozishdan maqsad. Yaxshi. Yapishu, atchitibus. Ani nablyudar. Yana joyiga boradi. Это надёжнее. To'g'ri. Aha, bu to'g'ri. Men to'g'ri tushundim. Yo'q, bo'ldi, bo'ldi. Zarar yo'q. Ko'pchilik voy, biz aytdik, yaxshi odam deb ham yozib qo'yapmiz, yomon odam deb ham yozib qo'yapmiz, deyishyapti, to'g'ri. Saxiy inson ham deb har xil qilib yozildi. Inson deb yozyapmiz, lekin pul yozilish kerak. 500 ming. Mana, bolam yoz. Mana Jamshidjondan deb 500 ming yozib qo'ydi. Mana. Kelmayapti. Bolam. Alloh rozi bo'lsin. Siz oltin bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. O'sha joy-joyga borib em qilsin. Bular yerlab duo qilganda yana behisob savob yozsin Allohim ya Rabbi. Bo'ldi. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Nilufar Usmonova. Ha, o'tiringsiz ham, nima? Qaytib, qaytib ko'ryapsa, kelib pul berishyapti. Alloh rozi bo'lsin ulardan. O'qib beringlar, ko'ringlar. Endi mana hozir to'g'risi mana hammani bir xil olasiz deyishyapti. Mana bizga bitta sabab bo'lib qoldi boyiga aytganingiz. Bularni ham ismlarini o'qib, haqqlarga duo qilib, ertangidan keyin yordam berib yuborishadi. Mana bugun endi dushanba. Ertadan sesham yana pullarni yuqib qilishadi. Har kuni iftorliklardan oldin ozgina mana shunaqangi kirib qo'shnilarimiz orasida o'qib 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 ketamiz, soatlab o'qiymiz, pechatlarga, Instagramlarga, Telegramlarga qo'yamiz. Kerak bo'lsa jurnalistlar qiziqsa beramiz, ko'rsin, hammasi bu qo'l yozma bu. Bir kun men bordir, yo'qdir, bir tarix qilib olib qo'yishsin bularni. Ular o'z qo'llari bilan yozib o'tirgan. Rossiyadan ham qo'ng'iroq qilishyapti hozir, lekin olaymi? Rossiyadan, mana. Rossiyadan qo'ng'iroq qilishyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz hozir jonli efirdasiz, qo'ng'iroq qildingiz bilaman. Kimsiz? Aha. Askiya odam to'xtab yurdi. Bu xonim bilan gaplashib, ijobiyatdan tashakkurchilik bildirmoqchiman. Sizni eshitib turishibdi hamma. Eshityapsiz, assalomu alaykum. Gapiring tez-tez va qisqa qilib. Assalomu alaykum, bu xonim. Alaykum salom. Kuni ayyom kunlaringiz bilan kunlarda ko'rishlarim bilan siz bilan suhbat qilganimga juda xursandman. Rahmat. Sağ bo'linglar. Va qizingiz Nilufarxonda asadiy muxlisiman. Rahmat. Mana shu sizni 3 kundan beri kuzatib boryapman sizga. Prямо yaqinda boryapman otabekda. Rahmat. Rahmat, sağ bo'ling. O'z millatdoshligimizni bildiramiz. Oilaviy tinchlik, sog'omon bo'ling. Mutaxassislardan sizlarga rahmatnoma. İlacı yok, uçup aradığınız konserlerim kolumda. Kol, alışıptı biletler. Eğer yol açık bölgende hazır uçup kalıp siz bilen, siz de konuşmuş niyametçilik olduğum uşanar idi. Rahmat size. Rahmat, sağ olun. Rahmat. Rahmat, sağ olun. E'tibor uchun rahmat. Chunki ertalabdan qilyaptilar bular. Bu narsani bitta narsani aytib o'tdim. Konsert masalasi ham aytib to'xtalib o'tdik. Davlatimizda tinch bo'lsin. Mana bu koronavirusdan chiqib olaylik karantindan. Davlat tinch bo'lsa, olg'a dedilar o'zlari. Qachon chiqinglar dedi davlat. Biz hammamiz chiqamiz. Shunda konsertlarni kunini e'lon qilib, inshaalloh. Hammamiz sizlarni mana shu manshetlarni mana bunaqa tabiiy ofat kelib qoldi. O'shaning uchun nima dedi? Mana shu bilan bora bo'ldi. Mana ko'rdilar, karantindan ertadan chiqib ketib qoldi. Ya Alloh, birlashganda asrar ekanmi? E'tibor qilinglar, qandoq shuncha odam kelib ketdi, aloqada bo'ldik. Bundan keyin ham asrasin. Mashalloh, tabarakalloh, sallallohu nabiy. Hammamiz mana ko'rishdik, quchoqlashdik, o'pishdik, pul berdik, pul orqali ham. Hammasi yaxshimi? Tinch bo'lsin, xolos. Bundan keyin ham tinch bo'laylik. Konsertlarni xo'p, yangi qo'shiqlar bor deyodik, to'g'risi. Xudo xolasa yangi qo'shiqlarni hozir 3-4 kundan keyin sekin boshlaysa. Shu borada qo'l uchida degan qo'shiqni qilgandim. Bu masalada birlashdik, lekin hayotda biz ko'p narsa qo'l uchida bo'lib qolardik. Qo'shiqda aytmayman, aytmayman dedim, yo'q, baribir aytaman. Hayotda baribir bu kelajakda ham kerak bo'ladi. Men endi ertaga umrim bordir, yo'qdir, ijod qilaveray.
Bunu zabasın ilahim. Ha, kol üçü de selamlar buldu. Kol üçü de elikler aldık. Kol üçü de verdik insanlar. Abarmasınlar bizi kol üçü de mazar gezegen cöyleri vardı. O zaman çünkü adamın köyünü yarışı. Ben bunu indi bugün gördüm. Asla asla ve asla kol üçü de kılınma kendini. Şu koşuda alaka kim kime yaptı. Lekin koşup koyamam. Dik öyle yapar. Bu koşu bana bir gerek. Bugünle esten çıkmazlık için. Rahman. Biz dedik şunu de. Allah razı olsun. Az mana ko'p ko'p safar degilar duo qilishyapti. Allah razı olsun deyishyapti. Lekin ko'pchilik mana ishonasizmi? Hozir mana sinimiz ham aytdilar, chipta konsert masalasiga kelsak, chiptalarni olib qo'yamiz deyishdi. Hattoki mana Tojikistondan, Qirg'izistondan kelishganda, 1-2 kun oldin ham kelib Toshkentlarni aylanib, nima deydi, Toshkent City juda ham bir chiroyli bo'ldi. Qo'shiqdan keyin ham hozir juda ham ko'pchilik to'g'risi keldi va afsuslanmadi. Konsert endi ma'lum sabablarga qoldirildi. Albatta, buni hamma biladi. Toshkent City'ni ko'rib ketdi. Endi bu safar konsert tushganda yana Toshkent City'ni ko'ramiz deyishdi. Bir kredimi Toshkent City. Inshaalloh. Agar kam aman bo'lsin, Toshkentni gullatvordilar. Qo'ldan kelganini qilyotiblar. Rahbarlarimiz aman bo'lishsin. Ishlashyapti. Endi men haliginda yana bir bor aytaman. Ayol kişi başım bilan çarçap qilgan bo'lsam, vaji vujud qilgan bo'lsam, mana bir qosh qonimdan kechiladi. Keyin men to'g'ri gapirdim. Men to'g'ri gapirdim. Adresatda ayirmadim. Shu mana gunohim bo'ldi. Yaxshilarimiz ham bor. Lekin vijdon deb qo'yganimiz ham ko'pda. Biz xalq deganda ayirmaymiz. Siz ham xalqsiz, biz ham xalqmiz. Zvizda ham yo'q edi. Bir xalq bo'lsa kimdir kerak. Biz bir yoqadan bosh chiqarishimiz kerak. Taqmasligimiz kerak bir xil. Shuning uchun yaxshilar sizlarni xafa qilgan bo'lsam, o'sha pagonlarda bo'lsa ham yaxshilar bor, yaxshilar sizlarni dulg'agan kunda kechirim so'rayman xafa qilgan bo'lsam. Men ham Issiqjon, O'larjon, ertaga bunaqa yuk bilan ketgim kelmaydi. Nesa xavot, kecha yigitlarimiz bor, qizlarimiz bor. Alloh rozi bo'lsin. Nechta kapitan qizlar kelib ketdi, mayor qilishgan qizlar kelib ketishdi. Ehson qilishib mana. Alloh rozi bo'lsin, ha, kecha ham kelishdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Charchab qolibsizmi? Ozgina. Ertalab keluvdilar aya. Assalomu alaykum. Ertalab birinchi kelib qolibman, ota bemalol gaplashdi. Jihozni tashlab ketdim, yangi darmonlar, jihozlar, jihozni tashlab ketdim. Endi yana o'zingizni ko'raylik, keling. Rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat. Xo'sh, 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 bir marta haj, uch marta umra qilgan. Alloh rozi bo'lsin. Bundan keyin ham haj umralarga chaqirsin Alloh. Bizdan hech narsa bo'lmaydi. Ha, bor yuramiz, xudo xolasa. Alloh nasib qilsa o'lgungacha men o'tpishkalarga bormaymanda. Har doim shunaqa, mana shunaqa qilaman. Pullarimni yig'ib berib, Alloh chaqirsa o'sha yerga boraman, niyat qilaman. Xudo xolasa. Tamasiz demaro. Biz mana yengilar ham ochib otdi. Xudo xolasa. Ben bu kuartiyen işiz hayırlıysa olayım. Yani özümden dua demem. Tahaccüt de okuyayım. Allah işte. Hadiyem de Allah işte işleyip alın işte. Allah işte. Yurttaşlarım diye gittim. Kalabı. Yani işleyen sınamazlar. Pinsa pınlarımı yiyorum. Hadiyem işlerken lan. O damalı oturadığım pinsa payetlerde işleyip alın. Maşallah. Sanator kurortlarda ve yıkan tekken tutabiliyordu bana şu ihsanlarını anahtarıyla. Allah razı olsun. Mirzayeva Mahmuda. Tadbirlerimizi çakırsak varasın. Çakırsak varasın. Sanatoriyle açılıp çeke. Ha, şimdi onaki administratörler var ki abi. Projesim kettu yan bizim kırları. Nasıl yakında sanatoriye Maladesiz değil mi? Aktifsiz. Ben madani marif işlerine obarım aslında. En köpçülük olan da kimse hala aktifsiz. Maladesiz değil mi? Bu kızın keçe geliyordu bu. Selamünaleyküm. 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 Selamünaleyküm.
Evlerimizde yazalım, hocalarımız uzları gelişiyordu. Selam aleyküm. Allah razı olsun. Hamamıza razı olsun. Yani kim var? Ana zakatlar bilan o'tiring hojonam duo qilib beras. O'tiring. Yurtga ola ha, duo qilib beringlar. Nimaga omang varisi? Mayli, yo'q, mayli. Bo'ldi. Omang. Hozirgacha. Hojona, ating so'rab olaylik. Savodat. Savodat hojonadan. Savodat hojona.